Assalomu alaykum. Uja xohishsizda bo'lgan aziz ahli YouTube, Allohga hamd bo'lsin. Mana yana sizlar bilan diydorlashib ko'rishib turibmiz. Do'stlar, bugun sizlarga yaxshi joydan yer uchastka uy joyi bilan obzor qilib o'tamiz. Bu joyimiz qayerda desanglar, Toshkent viloyati O'rtacha tumani Taraqqiyot MFE Salom Po'latov ko'chasi 61-xonadondan uchastkamizni obzorini qilib o'tamiz. Bu uchastkamizni boshlang'ich narxi $42,000. Do'stlar, xudo xolisa kimga ma'qul kelsa, ekrandan pastda raqamlar qo'yib o'tamiz. Bemalol aloqaga chiqib savdolashib, xudo xolisa o'zimga ham aloqa etsanglar, men o'zim ham sababchi bo'lib, xudo xolisa sizni vatanli uy joyi bo'lishingizga Alloh nasib etsa sababchi bo'lib qolamiz. Kuzatishda davom etamiz do'stlar. Mana do'stlar, mana shu turgan yashayotgan xonadonimiz, mana ko'chalarimiz 100% to'liq asfalt qilingan, ariq suvlari oqib o'tadi. Mana ko'rganingizdek ariq suvlari, gaz, suv, svet, mana internet tarmog'i, ko'chada освещение chiroqlar, hamma stabillarimizda chiroqlar o'rnatilgan. Internet tarmog'i Prezident maktab Toshkent shahriga, mana shu xonadonimizdan 22 kilometr eski Qo'yliq dehqon bozori, Fort City 18 kilometr, Qorasuv mebelchilar 5 kilometr. Mana shu xonadonimdan 8 metr 1 kilometr ham chiqmaydi. Shunday ochsiz, O'rtacha tuman hokimligi yangi o'tgan aeroport, xudo xolisa ujoq qilaman degan aka ukalarimizga juda ham qulay. Mana do'stlar, mana shu asfalt qilingan darvoza, mana xonadonim. Men vaqtida bir ukamiz, qadrdonimiz o'sha ukamga sotganman. Mana shundan shundoq 4 metr 3,5 metr yo'l tashab, ko'cha qilib tashlab beriladi. Bu ko'cha hisobga qo'shilmagan. Undan tashqari 8 sotix 3 xona 2 ta sanuzeli bilan pishyanishda ko'tarib yopilgan yer uchastkamizni obzorini qilamiz. Xudo xolisa o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Do'stlar, mana shu yo'lagimiz sizlarga ko'rsatilayotgan mana shundan yo'lak. Bu yo'lak bor, ko'cha qilib foydalanasiz. Xudo xolisa do'stlar, mana qo'rg'on aylanasiga o'ralgan qo'rg'on, shlaka blok bilan o'ralgan, bu yog'ingiz ham yopilgan. Uchastkamiz 8 sotixdan iborat. Boshlang'ich narxi yana bir bor eslatib o'taman, $42,000. Do'stlar, mana ichida o'sha xom ashyolari ham turibdi. Klines, qum, turpoq. Do'stlar, mana uyimizni o'sha yerdan ko'rsatib o'tayman. Mana do'stlar, 100% pishgan qishda sложен rastvorda armirovka karkas beton, o'sha mikserda olib kelib o'zim beton quydirganman, zo'r qilib. Do'stlar, o'zim uchun qurgan uy joyim edi bu. Keyin o'sha ukamga sotganman. Ukamiz ham hozir akasini davolataman aka deb, xudo xolisa shu uy joyimizni sotuvga qo'ydik. Do'stlar, Alloh nasib etsa, kimga nasib etsa, xudo xolisa qo'shni bo'lib qiyomatli bo'lib yashab qolamiz. Alloh nasib etsa. Do'stlar, uy joyimiz 100% pishgan qishdan tomi shifer, yaxshi materiallarni ishlatib, o'zim mana shu uyni qurilishida o'zim bosh qosh bo'lganman. Do'stlar, oldida mana bunaqa peshayvoni bor. Uyimiz uzunligi 16 metr. Xudo xolisa, mana do'stlar, oldini chiroyli qilib peshayvon qilganman. Bu yoqlarni chiroyli qilib tunikabon qilib, xudo xolisa. Mana do'stlar, uchastkamiz to'rtburchak juda ham yaxshi. Endi sal tozalab, chiroyli qilib, uy-joy qilib bitirib yashasa, mazza qilib yashaydigan uy joy. Do'stlar, mana montajlargacha qilingan uy joyimiz. Mana kirganingizda o'ng tarafda endi zal qilib foydalansangiz bo'ladi. Mana televizorlarga ham mana shu montaj qilib antenalargacha qo'ydirib hammasini qilib qo'yganmiz. Do'stlar, mana сложен rastvorda qilingan. Hamma materiallari rossiyskiy yog'ochlardan zo'r qilib o'zim uchun qilganman buni. Do'stlar, shpal permichkalargacha hattoki betonni o'sha tayyor rastvor o'sha mikserda kelib quydirib, armirovka karkas, xullas maqtash emas, bori shu. Xudo xolisa kimga ma'qul kelsa, aloqa qilsalar, bu uchastkani puliga 2 xonali dom beradi shaharda. Do'stlar, olgan odam baraka topadi. Toshkent shahriga masofa, Nurafshon, Qorasuv, Prezident maktabi ikkalasidan xullas uy joyimiz zo'r. Mana bu yoq zal qilishga, mana buni oshxona sifatida foydalanishga qilganman. Do'stlar, mana kukunniga mo'ljallab montajlarigacha qildirib qo'yganman. Xudo xolisa do'stlar, kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqsanglar, xudo xolisa o'zim raqamni ham qo'yaman, yana boshqa raqamni ham qo'yib o'tamiz. Mana montajlari сложен раствор 100% pishgan qishdan ko'tarib yopilgan, chala bitgan uchastkamiz. Do'stlar, mana bu yerda ota-onalar yotoqxonasi bu. Reja shunaqa bo'lgan. Mana bu yerda sanuzel bor. Xudo xolisa tashqaridan ham yana bitta hojatxonaga joy qilganmiz. Mana do'stlar, xudo xolisa kimga ma'qul bo'lsa, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Mana bu yerda ham suvga, motorga kachalka qoqtirib qo'yganmiz. Suv ishlatganmiz ustalar bilan. Suv chiqadi. Bu hojatxona joyimiz bor. Chiroyli qilib, uy-joy qilib, reja asosida yana uy-joy qilib bemalol
mazza qilib yashashingiz mumkin. Mana patrollari hammasi rossiyskiy yog'och. Juda ham zo'r qilib, xudo xolisa olgan odam baraka topadi. Do'stlar, Toshkent shahriga musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz bor. Uy-joy qilaman deb yurgan viloyat, vodiy vohalardan do'stlar, kimgadir ma'qul kelsa, Alloh nasib qilsa, o'sha ukamizni hojati chiqib, Alloh shu ukamni akasiga Alloh shifo bersin. O'shaning uchun majburlikdan sotuvga qo'yamiz do'stlar. O'sha jigarimizni sog'lik salomatligida anchagina muammosi borligi uchun mana shu joyi sotuvga qo'yib, sotilgan pulga olib borib o'sha operatsiya o'tkazib, xudo xolisa maqsad shu. Do'stlar, ana o'shaning uchun sotuvga qo'yildi. Xudo xolisa ekranlarga raqamlar qo'yib o'tamiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar, o'zimga o'sha pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, lokatsiya tashlab beriladi. Xudo xolisa kim bilandir qo'shni bo'lib qolsak ajabmas. Do'stlar, Allohim omonat bo'ling, sog' bo'ling. Kuzatishda bizni davom eting, like bosib, kommentariy yozib, mana shu uy-joy qilaman deb yurgan aka-ukalarimizga mana shu uy-joylarimizni ulashib qo'ysanglar, Alloh nasib qilsa kimgadir yana sababchi bo'lib qolishimiz mumkin. Sog' bo'linglar.